Bismillahir Rahmanir Rahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Essalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatli Al-Obad Akademiyasining kuzatuvchilari, sizlar bilan birgalikda islomiy qissalar orqali arab tilini o'rganishni davom ettiramiz. Bu galgi hikoyamiz g'orda qamalib qolgan 3 kishi va ularning mana shu g'ordan xalos bo'lishi haqidagi bir ibratli qissani o'rganamiz. Ixlosun va najah. Ixlos va xalos bo'lish. Kana thalathatu rijalin fi safar. Kana o'zbek tiliga edi deb tarjima qilinadi. Salasa 3, rijal kishi degani. Asli tarjimasi erkak. Biz kishi deb tarjima qilamiz. Xunuk eshitilmasligi uchun. Chunki tarjimaga biroz moslashtirib bajarishimiz kerak. Fi, da, safar, o'zbek tilidagi safar so'zi. Safarda 3 kishi bor edi. Fa da xalu g'oron fi jabalin li yaqtul layla. Fa bu yerda Rabita, ya'ni bog'lovchi bo'lib kelyapti. Dahola kirmoq degani, daholu g'oyib muzakkar jam sig'ada tuzilgan, ya'ni 3-chi shaxs ko'plik sonda. Nega 3-chi shaxs ko'plikda keldi desangiz, biz bundan avvalgi salasatu rijalinga qarashimiz kerak. Bu yerda 3 kishi nazarda tutilgan. 3 kishi esa arab tilida ko'plikka yuradi. Shunda fe'lni tuzlasak, dahola deymiz. Dahola bo'lsa ikkilik, daholu bo'lsa ko'plikni bildiradi. G'oron, g'orga dahola kirmoq. G'orga kirishdi. Daholadan keyin arab tili grammatikasiga muvofiq hech bir predlog kelmaydi gani ma'nosini berish uchun. Masalan, Daholtul fasla desam, men daholtul fasla sinfga kirdim bo'ladi. Yoki daholtul hujrata bo'lsa, men xonaga kirdim bo'ladi. Bu yerda daholtu ila degan narsalar ishlatilmaydi. G'oron nega mansub bo'ldi desangiz aytamiz. Arab tilida fe'ldan keyin kelgan so'z mansub holda bo'lishi kerak. Ya'ni bu yerda o'rin joyini bildiradi. Fi, da, jabal, tog. Tog'dagi g'orga kirdilar. Li yaqtu. Bu yerda li maqsadni ifoda etishlik uchun kelyapti. Biz o'zbek tiliga tarjimani lini maqsadida deb tarjima qilamiz. Li yaqtu bo'lsa, qato fe'li bor. Qato fe'li sarflamoq degani yoki o'tkazmoq degani. Masalan, biz buni arabcha gaplashamiz, bayanerak darslarda ham aytib o'tganmiz. Kayfa taqdil utlada degan mavzu bor edi, ya'ni sen ta'tilni qanday o'tkazasan degani. Ya'ni qato o'tkazmoq, sarflamoq. Yaqto yaqtay bo'lsa, u o'tkazadi. Yaqto bo'lsa, ular o'tkazadi. Ya'ni ko'plik sonda kelyapti, chunki 3 kishi haqida gap ketdi. Li yaqdul layla bo'lsa, tunni o'tkazish uchun tog'dagi g'orga kirdilar. Ya'ni safardagi 3 kishi. Fa va qa'at sahratun min al-jabali saddat babal g'or. Fa bog'lovchi, to'xtalib o'tirmaymiz endi. Va qa'a tushmoq degani qulamoq. Ya'ni bu yerda va qa'ani predlogi bo'lyapti. Va qa'a mindan tushmoq degani. Nega endi vaqoat muannas g'oyib mufrod sig'ada tuslandi desangiz, aytamiz, uning fa'ili bo'lgan sahratun so'zi muannas sig'ada kelgan, shuning hisobiga fa vaqoat tarzida yozildi. Fa vaqoat tushdi, sahratun ulkan harsang tosh, min dan, ya'ni qayerdan, al-jabal tog'dan, min harfi jar bo'lganligi uchun jabal majrur holatda keldi. Saddat va to'sib qo'ydi. Nega saddat muannas mufrod g'oyib sig'ada desangiz,
Sohratul muannas mufratda. Shuning hisobiga saddat tariqasi tuslandi. Baba eshik degani babul eshik bu yerda saddat fe'lidan keyin ot kelganligi uchun maf'ulun bih bo'ladi. Maf'ulun bihning i'robi esa mansub bo'lishi kerak qoidaga binoan. Shuning hisobiga fathalandi babal g'ori bo'lyapti. Bu yerda izofa qoidasi g'orning eshigini berkitdi bo'ldi. Izofa haqida bilmoqchi bo'lsangiz, shu arab tili darslari bo'limida izofa mavzusiga alohida to'xtalganmiz. Boshlang'ich darajadagilar uchun tog'dan ulkan xarsang tosh tushib, g'or og'zini berkitib qo'ydi. Matnni deyarli yarimigacha grammatik tahlil qilamiz, keyin tarjima va yangi so'zlarga to'xtalib o'tamiz. Yo'qsa, har bir uchun alohida to'xtalsak, ulkan matn bir necha soatlargacha cho'zilib ketishi mumkin. Fada'u robbahum bi solihi a'malihim an yanjiyahum. Fada'u degani va duo qilishdilar robbahum robbilariga. Bu yerda da'u yana shu ko'plikda kelyapti. G'oyib siyg'asining muzakkar jam holi muzakkar jam siyg'ada kelmoqda. Robbahum fe'ldan keyin zohir bo'lganligi uchun mansub holda bo'ldi. O'zi asli mana bu yerdagi domirun muttasilimiz hum bo'lgan, lekin undan avvalgisi fe'l bo'lganligi uchun robbahum emas, robbaham. Yo'q, bu yerda menimcha xato yozilgan. Robbahum bo'lishi kerak edi. Biz ham xato tahliliga yo'l qo'yibmiz. Fada'am robbahum. Bu yerda menimcha i'roblashda xato ketib qolgan bo'lishi mumkin. Balki men yanglishayotgandirman. Agar mabodo men yanglishayotgan bo'lsam, izohda yozib qoldiring, siz shu yerda xato qildingiz deb. Bi solihi solih o'zbek tilida ham bi bilan amal so'zining ko'plik shakli, ya'ni amallar. Him bo'lsa o'zlarining amallari, ya'ni qanday amallari? Solih. Solih amallari bilan robbilariga duo qilishdi. An yanjiyahum. Bu yer ularni xalos qilish uchun solih amallari ila robbilariga duo qilishdi. Fa zakaral avvalu zakara isma al avval birinchisi. Ularning birinchisi, ya'ni 3 kishi qamalib qolgan. Ularning birinchisi esari. Annahu dar haqiqat, anna dar haqiqat, hu bu yerda avvaluga, ya'ni birinchi kishiga ishora qilyapti. Annahu dar haqiqat u kana lahu abwani shayxani kabirani. Lahu bilan berilsa egalik ma'nosi beriladi. Masalan, li kitabi desam mening kitobim bor bo'ladi, yoki lahu kitabun bo'lsa unda kitob bor bo'ladi. Xuddi shu tariqa lahu unda, abvani bu yerda ota-ona degani, shayxoni qari, kabirani katta. Bular nega abvaniga mos tariqada tuslandi desangiz, otga taalluqli bo'lgan so'zlar otning jinsida, sonida, holatida moslashishi kerak bo'ladi. Bu arab tilida aniqlovchi mavzusida o'zlashtiriladi, ya'ni moslashgan aniqlovchi. Shu sababdan shayxoni kabironi tariqasi tusan. O'z asli shayxun va kabirun. Ya'ni dar haqiqat birinchisi esadi uning qari ota-onasi bor edi. Fakana la ya'kulu va la yashrubu hatta yut'imahuma. Kana la ya'kulu degani, bu yerda kana bilan agar hozirgi zamon fe'li kelsa, biz ingliz tilida past continuous zamoniga moslashtiramiz, o'zbek tilida aytgan eriga to'g'rilaymiz tarjimani. Ya'ni bu yerda inkor formalar kelsak, ular la yakulu yishmas va la yashrubu ichmas edi.
Hatta, ya'ni qachongacha? Hatta bu yerda maguncha bo'lyapti. Yut'ima huma ularning huma ikkisini ikkisiga bermagunga qadar, ya'ni ovqatni, ichimlikni bermagunga qadar ichishmas va yeyishmas edilar. Va annahu atahuma yawman fawajadahuma na'imina. Na'imayni. Atahuma. Bu ikisiga keltirganda yawman bir kuni fawajada. Vajada topmoq. Huma u ikkisini naimayni uxlagan holda. Bir kuni u ota onasiga yegulik keltirganida ularni uxlagan holatda topdi. Fazolla vaqifan indahuma va taamu ala yadayhi. Hatta qoma va akala. Zolla qolmoq degani vaqifan turgan holda aynda oldida huma u ikkisining aynda huma bo'lsa u ikkisining oldida at-taamu ovqat ala ustida yadayh qo'li ustida. Bu yerda endi va bilan berilgan qism hol bo'lib kelmoqda. Holning ismiy jumla shakli. Biz buni quyidagicha tarjima qilamiz. Ularning oldida ovqatni qo'liga tutgan holda tik qoldi. Hatta maguncha qoma va akala turib yemaguniga qadar u ikkisining oldida, ya'ni ota-onasining oldida ovqatni qo'lida tutgan holda tik qoldi. Va zakara sani. Zakara ikkinchisi esa annahu kana yuhibbu ibnata ammihi. Ibnata ammihi amakisining qizi yuhibbu yaxshi ko'rmoq kana edi bo'lyapti. Darhaqiqat u amakisining qizini yaxshi ko'rar edi. Va ahtajat minhu ba'dal mali. Ihtaja muhtoj bo'lmoq degani ihtajat, ya'ni qiz muhtoj bo'libdi. Minhu undan, kimdan? Yigitdan muhtoj bo'lgan. Ba'dal mal biroz mol, ya'ni biroz puldan ehtiyoji bo'lib yigitdan shu narsani so'ragan umumiy mazmuni. Va ishtaroto, yigit shart qo'ydi. Bu yerda ishtaroto muzakkar bo'lganligi uchun yigitga bog'laymiz. Yigit shart qo'ydi. Likay uchun, nima uchun? Ya'tiha. Ha qizga ishora qilyapti. Unga berishi uchun shart qo'ydi. Nimani shart qo'ydi? An yaf'ala ma'ahal fahisha. An bu yerda o'zidan keyin mansub bo'lgan fe'lni talab qilganligi uchun yaf'alu bo'lmayapti, yaf'ala bo'lyapti. Yaf'ala qilmoq, ma'aha. Ha degani qizga ishora, qiz bilan qilish uchun nimani? Fahisha. Fahsh ishni qiz bilan qilish evaziga pulni berishni shart qildi. Ya'ni yigit shu shartni qo'ygan qizga. Fazakkarathu. Zakkarathu deganda bu yerda qizga ishora zakaro bo'lganda edi yigit bo'lardi. Zakkarot qiz eslatdi. Zakaro eslamoq, zakkaro bo'lsa eslatmoq bo'ladi. Fazakkarot eslatdi, qiz eslatdi. Hu unga, kimga? Yigitga eslatdi qiz. Billahi Allohni qiz yigitga eslatdi. Fatazakkara va xofalloha xofan shadidan. Fatazakkara degan endi qarang. Zakaro eslamoq. Zakkaro eslatmoq. Tazakkara eslamoq degani. Fatazakkara yigit esladi. Ya'ni yodiga oldi. Va xofalloha xofan shadidan
Xofan şəridən cürə qatdıq. Qorxmaq deyəni, xofə qorxmaq, Allah, Allah. Yigit Allahdan cürə qorxan xalətdə onu yadıqa aldı və ətəxəl mələ. Ətə, bermaq deyəni, ətəni ahirə əgər ərəb loğatıqa qarəsəngiz, Alif maqsura bilan tugaydi. Alif maqsuradan keyin agar biz domir, ya'ni olmosh qo'shmoqchi bo'lsak, alif maqsurani alifga qalb qilamiz. Shu sababdan ato ha bo'lyapti. Ya'ni ha qizga ishora, yigit qizga berdi nimani? Mali. Molni, ya'ni pulni desa ham bo'laveradi. Va zakara salis. Uchinchisi esa anna dar haqiqat Rajulan kana ya'malu indahu. Indahu unda ishlaydigan rajulan. Bir yigit, bir kishi yoki bir kishi unda ishlar edi. Va insorafa duna an ya'khudhu ajrahu. Uning haqqini bermasdan molini sarf qildi. Ya'ni o'sha qo'lida ishlaydigan kishining molini sarf qildi. Fa tajara lahu fi ajrihi hatta kathuratil amwal. Fa tajara lahu tajara savdo sotiq qilmoq degani. Fi ajrihi uning moli evaziga savdo sotiq qildi. Hatto shu darajaga yetdiki, moli ko'payib ketdi. Ya'ni o'sha o'zining qo'lida ishlaydigan kishining ajrini, ya'ni haqqini to'lamasdan, o'sha haq evaziga tijorat bilan mashg'ul bo'lgan va natijada moli kun sayin oshib borgan. Falamma ja'a rajulul ajiru o'sha haq sohibi kelganida va talaba haqqahu va haqqini talab qilganda a'tohu tilkal amvala kullaha a'tohu unga berdi tilka amval ana o'sha molning kullaha hammasini o'sha kelgan haq sohibiga berdi va kana kullu minhum idha faraga min kalamihi va kana kullu kana ila kullu har bir minhum ulardan har biri Iza farog'a agar farog'a farog' bo'lmoq degani men kalamihi ulardan har biri ya'ni bu yerda ko'rgan odam tarjima qila olmasligi mumkin ulardan har biri so'zini nihoyasiga yetkazganida yaqulu aytar edi kana yaqulu bo'lyapti o'z aslida bu yerda kelgan kullu minhum iza farog'a min kalamihi izoh tariqasi kelmoqda ya'ni kimlar edi bo'lsa Ulardan har birining so'zini tugatgandan so'ngina kana yaqulu aytar edi. Nimani? Allohumma in kuntu fa'altu zalika ibtigo'a wajhika fa farrij 'anna ma nahnu fih. Allohumma ya robbim in kuntu fa'altu. Men zalika ibtigo'a men buni fa'altu qildim. Ibtigo'a va wajhika. Sening jamolingni Jamoling uchun, sening roziliging uchun bu ishni qildim. Farrij. Bizni farroja xalos etmoq degani, farroja g'andan xalos etmoq. Bu yerda g'annama nahnu bo'libdi. Ha, bizni xalos et biz bo'lgan holimizdan, ya'ni biz bunday kulfatga tushib qoldik, muammoga yo'liqdik. Bizni mana shu narsadan xalos et. Mana shu qilganlarimizning barchasi sening roziliging uchun edi, deya duo qilishdi. Fa anfarajati sahratu anfaraja degani, infaraja degan so'z ma'nosi surilmoq degani. Infarajati sahratus tosh harsang surildi va xaraju chiqishdilar salimina salomat holda jazaa ihlasihim ihlosining mukofoti o'laroq sog'lom holda tashqariga chiqdilar shunday qilib
Bugungi hikoyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.